Faqat okalarimga, faqat Yangi Uylar Vines hurmat qilib kuzatadigan obunachilarimga mana 5 xona, сразу narxini aytaman. Sizga 69 mingga beramiz, aka. Suv, свет, gaz, kanalizatsiya. Bu yoq taraflari 165 kvadrat. Sizga 73 mingdan beramiz, aka. Niyat qilib mana shu videoga bitta layk bosing, hammamizga mana shunaqa chiroyli xonadonlarda yashash nasib qilsin. Avtomat qo'yilgan. Hovli, anti balkoni bor. Voy, монстр красавчик. Mana bu yerga, aka, kalavotni qo'yib qo'yasiz. Mana bu yerdan bundoq kirsangiz, mana bu yerda mashinani bemalol olib kirib qo'ysangiz bo'ladi. Kalavotni qo'yasiz, aka. Oynalarni qarang, buni такой сексуальный qilib qo'yishdi. Xonalarni раздельный qildi mana. Mana bu родительский xona bo'lyapti. Qalay, aka? Chapaloqlar bo'lsinmi? Chapaloqlar bo'lsin. Bu yoqdan chiqsangiz, aka, aravani qo'shgandan keyin bemalol chiqib bittani qo'yib o'tiradigan joy ham bor ekan. Mana bu yerga bundoq temir kovkani chaqirasizda, reshotkani qo'yib beradi. Qo'ni qo'shnida hamma narsa, anta bolalaringiz o'ynab yuribdi. Uyimiz Qibrayda joylashgan, aka. Qibray же, это рай же, брат. Sampidan ham kelsangiz bo'ladi. Xo'p, Uch Qahramondan kelsangiz bo'ladi, akam. Lokatsiyasi вообще bomba, aka. TTZdan kelsangiz ham bo'ladi. Har xil joylardan kelsangiz bo'ladi. Bu uyimizni 69 mingga berib yuboraman deyapman, aka. Pastda raqam bor, bemalol.